So'm chiqmaydi. O'rtoqlar, mana bu. Qaysi qishloqqa ketyapti, tog'a, bu tovarlar? Hazaraga. Hozir qanday дисплей река lar, tog'a? Нормально, удар. Narxlar qanday? Нормально. Sal qimmatda. Iya, bu shuncha kelishtirib bergan qimmat deysin bu. Sal qimmatda. Sal o'tish kerak lekin hali ham. Ha? Qayerga o'tish kerak? Aqqan baqqami? Shu haligi dehqonga bitta qarash kerak. Ya, dehqon emaskisiz, siz, boshqakisiz. Ha, o'rtoqlar, displey ketyapti, o'rtoqlar, mana. Perm displayimiz ketyapti, original turizmini qilib berganmiz onasini, o'rtoqlar. To'rt dona ketyapti keyin. Mana чисто 5,5 4 река lardan qilib berganmiz. Qo'ldagi удар lardan, o'rtoqlar, 9,5 metr, чисто 5,5 4. Ideal, singan degan narsa yo'q. Perm original displey turizmidan чётко qilib berganmiz. Shunga bu yo'q deyaptilar. Endi bilmasam nima qilish kerak. Ustim olib borib taylayaptilar. Ko'rasizlar, hozir Qashqadaryo Shahrisabz. Bolla, bolla. Yo, olganlar bilmayman, norozi bo'lyapti. Zo'r deb qo'y. Biletkam yo'q. Ya nima norozi? Ko'rasizlar. Ketdik, o'tasan.